Такая большая девочка стала? Да. Katta qiz bo'lib qoldi. Anaqalari kichkina bo'lib qolibdi уже. Да? И jonim, и jonim, и jonim, и jonim, и jonim. И jonim. Yaxshi yotibdi deysizmi? Ey jonim, jonim. Yaxshi yotibdi deysizmi? Так, 6:30 bo'lyapti. Hozir ovqatini yeydi. 7:30gacha, 8gacha yuramiz. Akalari keladi. Yuramiz, o'ynaymiz, kulamiz, chechamiz-da. Kaki qilamiz. Keyin 7:30, 8larga tomon bitta uxlab olamiz yana. Да? Ha.